بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم حرمتلي يرتاشلر بزنا تماشا قلب ترجن عزيز مخلص لرمز حرمتلي أستاذلر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرأك يا بويل يرتمز yurtdoshlarimiz, ayniqsa mu'min musulmonlarimiz uchun juda ham ko'p xushxabarlar bo'ldi. Hayotimizda barcha jabhalarda bo'lgani kabi diniy sohamizda ham ko'plab yangiliklar, o'zgarishlar bo'lyapti. Buning uchun albatta biz yaratgan Alloh taologa beadad hamd va sanolar aytamiz. Hurmatli muxlislar, biz bugungi suhbatimizda O'zbekiston musulmonlar idorasining muslim.uz portalida va diniy idora tizimidagi ko'plab saytlarimizda e'lon qilgan edik. Respublikamizda o'tkaziladigan ommaviy suratda va turli bosqichlarda o'tkaziladigan Qur'oni Karim musobaqalari to'g'risidagi e'lonni bergan edik. Mana shu e'lon yuzasidan ko'plab muxlislarimizdan savollar kelib tushdi. Ya'ni ushbu musobaqani o'tkazilish tartibi, ishtirokchilarimiz qanday ishtirok etishadi va ularga beriladigan imtiyozlar, mana shular to'g'risida ko'plab savollar kelib tushyapti. Shularni inobatga olgan holda bugun ustozlarimizni taklif qilganmiz. Dastlab tanishtirib o'taman. Aynan mana shu xabaringiz bor. Joriy yilning 1-sentyabr kuni muhtaram prezidentimiz Hazrat Imom majmuasiga tashrif buyurdilar. Bu yerda davlat, jamoat, diniy soha xodimlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita, O'zbekiston musulmonlar idorasi, O'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi bilan hamkorlikda birgalikda respublikada ommaviy suratda va turli bosqichlarda Qur'oni Karim musobaqalarini o'tkazish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Aynan mana shu topshiriq ijrosi yuzasidan O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan buyruq ishlab chiqildi. To'g'rimi qora aka? Aynan mana shu buyruq asosida musobaqani o'tkazish tartiblari juda ham chiroyli qilib belgilab qo'yildi va muftiy hazratlari tomonidan tashkiliy qo'mita tuzildi. Ushbu tashkiliy qo'mitani raisi Abdulhakim qora aka mana bugun suhbatimizda va u kishining bevosita yordamchilari ushbu ishlarda qora akamga kamarbasta bo'lgan o'rinbosar bo'lgan Hasanxon qora akamiz bilan bugun sizlarni qiziqtirayotgan suhbatlarga, savollarga inshaalloh javob berishga harakat qilamiz. Dastlab qora aka, bizga ma'lumki, O'zbekiston buyuk allomalar yurti, qanchadan qancha olimlarni allalab o'z bag'rida ulg'aytirgan bebaho zamin, bu hech kimga sir emas. Keling, mana shu kalomullohlar, hofizi Qur'onlar, bizni yurtimizdan chiqqan hofizi Qur'onlar, olim ulamolar to'g'risida dastlab bizni tomosha qilib turgan muxlislarimizga qisqacha bir ma'lumot berib o'tsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh taologa beadad hamd va sano. Payg'ambarimiz Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning ruhi poklariga durud, salovat va salomlarimiz bo'lsin. Rahmat Ilhamjon, avvalambor O'zbekiston deganda bizni jonajon aziz vatanimiz tilga olingan paytda bizni yurtimizda, butun dunyoda islom olamida insoniyatni, butun bashariyatni hidoyatiga sababchi bo'lgan, mana shu dunyoni taraqqiy topishiga xizmat qilgan ulug' zotlar har bir mu'min musulmonni va boshqa dinlarni ko'nglidan albatta o'tadi. Xususan mana yurtimizdagi muhaddislar, bu muhaddislarning sultoni Imom Buxoriy, Imom at-Tirmiziy va boshqa muhaddislar, mufassirlar, Imom Mahmud az-Zamakhshari bo'lsin, kalom ilmida Abu Mu'in an-Nasafiy, al-Maturidiy va shunga o'xshagan din ilmi va dunyoviy ilm bo'yicha ham mana Ibn Sino va boshqa mana sohadagi Beruniy boshqa olimlarimizni albatta har bir inson o'zini nazaridan o'tkazadi. Biz mana respublikamizdagi bo'layotgan oxirgi mana shu ijobiy o'zgarishlar hamma sohada bo'lgani kabi diniy sohamizda ham juda katta yutuqlarga erishyapmiz. Alhamdulillah, bu yerda masjidlarimizni yangitdan qurilish, ularni sonini ko'payishligi, madrasalarimizni qayta qurilib, talabalar soni oshishi, haj ibodatlariga hojilarimizni sonini oshirilishligi, umra ibodatida mana 2. jahon urush qatnashchilarini davlat hisobidan muborak haj ibodatiga borib kelishligi. Agar bularni sanaydigan bo'lsak, hozirgi bu suhbatimizda buni hammasini oxiriga keta olmaymiz. Lekin eng asosiy narsa bu yerda mana shu yangi rahbarimiz, yurtboshimiz 2017-yil mana shu bir yilda oxirgi mana shu bizni sohamizga, diniy sohaga u kishini bergan imkoniyatlari,
bergan mana shundoq katta bir marhamatlarini agar bir bundoq bir hisob qiladirgan bo'lsak, eng asosiy narsa menga juda yoqqan, ta'sir qilgan narsa, butun dunyo bu narsaga tan berib tan olayotgan narsa Imom Buxoriy mana xalqaro ilmiy tadqiqot markazini ochilishligi yoki Imom at-Tirmiziy shu muhaddislarimizni, ulug' ajdodlarimizni maktablari ochilib, Burhoniddin Marg'iloniy mana fiqh ilmi bo'yicha Marg'ilonda bu markazlar ochildi. Juda chiroyli bu katta yutuqlar. Bunga xursand bo'lib yurdikda, shu bilan bir qatorda bizni yurtimizda alohida Allohning kalomi Qur'oni Karim borasida ustozlarimizni juda xizmatlari katta edi. Juda xizmatlari katta edi. Biz hofizi kalomullolar Allohning kalomi Qur'oni Karimni yod qilgan, mana shu sobiq ittifoq shuralar davrida mana shu kalomga xizmat qilgan. Undan keyingi yillarda ham biz dunyoda Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimga xizmat qilib, mana shuni qiroati, tartibi, tartili bo'yicha o'zi aslida yetakchi o'rinlarda bo'lganmiz. Qadimdan biz ustozlarimiz mana shundoq maqom martabaga ega bo'lib kelishgan. Shu ma'noda juda bir ko'nglimizdagi bir ajoyib bir yaxshi bir niyat, mana shunaqangi bir his tuyg'u yurardiki, mana shu ayni mana shu ochilgan markazlar qatorida bir Qur'oni Karim markazi ham ochilsa edi. Mana shu bizni Qur'onimizni butun dunyo tilovatimizni havas qiladi. Ayni mana shundoq bir juda bir yaxshi niyatlarni qalbimizga tugib, qorilar bilan, ustozlarimiz bilan, rahbarlarimiz bilan mana shundoq bir Qur'on markazi haqida o'ylab fikr qilib yurgan paytimizda 2017 yil 1 sentyabr, ya'ni respublikamiz mustaqillik bayrami juma kuni muborak Qurbon hayiti kuni prezidentimiz Shavkat Miromonov janoblari Hazrati Imom majmuasiga tashrif buyurdilar. Bu tashrifdan eng asosiy maqsad bu yerda Islom sivilizatsiya markazini binosini qurish maslahati edi. Shu bilan birgalikda jamoat, davlat diniy mana ulamolarimiz bilan muftiy hazrat boshchiligida bir qancha ulamo ikrom ahli Qur'onlar bilan uchrashib bu yerda ayni mana shu siz va biz bugun o'sha qalbimizda ustozlarimiz yillar davomida asrlar davomida desak ham xato qilmaydi bir orziqib kutgandam ya'ni Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim bo'yicha bir musobaqa tashkil qilinglar. Bu musobaqa shu jumhuriyatimiz bo'ylab tuman, shaharlarda, viloyatda, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar 3 bosqichdan iborat. Avvalambor mana shu tuman shaharlarda, undan keyin viloyat, Qoraqalpog'iston, Toshkent shahri va yakuniy bosqichini ayni mana shu butun qorilarimizni poytaxtga yig'ib, Toshkent shahrida eng ko'rkam, chiroyli binolardan birida mana shu ustoz qorakalarimizni diniy idora rahbariyati boshchiligida muftiy hazrat o'rinbosarlari bizni mana diniy idoramizni tasarrufida bo'lgan oliy va o'rta maxsus bilim yurtlari ustozlari bilan birgalikda mana shu musobaqani juda bir chiroyli tarzda hamma ko'rib bir havas qiladurgan nafaqat bizni jumhuriyatimiz kelajakda yon atrofimizdagi qo'ni-qo'shni davlatlar Arab davlatlari, butun islom olamiga, olamida bugun O'zbekistonda diniy erkinlik qay darajada bizga berilgan va bundan biz qandoq foydalanyapmiz va Allohning kalomi Qur'oni Karimni tilovat qilish, unga amal qilish va shu bilan birgalikda ayni eng asosiy ko'zda tutilgan narsa yosh avlodni tarbiyalash. Qur'oni Karim bilan mana shunday bir yaxshi bir chiroyli bir namunaviy bir xizmat qilib, mana shu o'zimizni ko'rsatishligimizni respublika rahbari bizga mana shunday bir topshiriq berdilar. Yana yaqinda mana Qoraqalpog'iston respublikasiga xizmat qilganlarda Imom Eshon Muhammad masjidida ham ayni mana shu masala bo'yicha muftiy hazratlari bilan din ishlari qo'mitasi rahbarlari Ortiqbek Yusuf bilan bo'lgan suhbatda mana shu Qur'oni Karimni juda ham chiroyli mana shundoq tartib bilan hamma taraflama shart-sharoitlarini muhayyo qilib o'tkazishlik haqida topshiriq bergan ekanlar. Mana O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi tarafida mana yil yakuni bo'yicha ulamolar kengashi oliy hay'at yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bunda muftiy hazratlari alohida mana qaror qabul qilib tashkiliy qo'mita tuzdilar. Inshaalloh biz hozir mana o'zimizni oldimizga qo'yilgan vazifalarni inshaalloh boshlab yubordik. Rahmat qoraka, haqiqatan ham bu yil bo'lib o'tadigan respublika qorlar musobaqasiga tayyorgarlik ishlari jadal sur'atlar bilan boshlanib ketdi. Albatta biz bu yilgi o'tadigan Qur'oni Karim musobaqasini siz yuqorida zikr qilganingizdek nafaqat o'zbekistonliklar balki o'sha xorijiy mamlakatliklar ham arab mamlakatlaridagilar ham
demak qiziqib tomosha qiladigan va o'z navbatda ularni jalb etadigan darajada chiroyli o'tkazishni rejalashtirilgan. Albatta bu ishlar albatta o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bunga katta tayyorgarlik kerak bo'ladi. Keling, mana shu tayyorgarlik ishlari qora aka bugungi kunda va ushbu Qur'on musobaqasining oldingi Qur'on musobaqalaridan farqli jihatlari nimalarda bo'ladi? Nimalarda ko'ramiz? Shular to'g'risida to'xtalib o'tsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram aziz Qur'on muxlislari, Muslim uz portali va boshqa Qur'onga doir, dinimizga doir xabarlarni tarqatish xizmatida bo'lib turgan saytlarimizda kuzatuvchi bo'lib turgan mu'min musulmon din qardoshlar. Alloh subhanahu va taoloning marhamati bilan mana bu yil haqiqatan juda o'zgacha bir shukuh bilan Qur'on musobaqasi boshlanmoqda. Yuqorida ustozimiz Abdulhakim Qorakam juda keraklik mulohazani aytdilar. Bizning ajdodlarimiz haqiqatan Qur'on ilmida ham juda ilg'or bo'lishgan va bu borada yetakchilikni doimo qo'lda tutib kelishgan. Biz masalan muhaddislarimiz, boshqalarini bilamiz-u, mufassirlarimiz, lekin Qur'on borasida ham ustozlarimiz katta qiroat imomlari bo'lib o'tgan. Ana o'shalarning davomchilari yana chiqsin degan ma'noda bu yilgi musobaqa avvalgilarga nisbatan keng qamrovli suratda o'tyapti. Bu aynan muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan bo'lgani alohida e'tiborga sazovor. Chunki mana Qorakam ham tasdiqladilar. Dunyoda biz islom olamida, boshqa butun dunyoda, g'arbda ham, Amerikada ham Qur'on musobaqasi ko'p. Lekin o'sha musobaqada davlat rahbarining bosh bo'lishi, Qorakam, tashabbus qilishi, buni o'zi ilgari surishi bu fikrni, o'zi qo'llab-quvvatlashi, buni nazorat qilishi bu juda katta hodisa va bu Allohning bizga ne'mati. Ana o'sha ne'matning ko'rinishi qanday namoyon bo'lyapti degandek bo'ldi sizning savolingiz. Avvalgi yillari musobaqalarda faqat islom bilim yurti talabalari qatnasha olardi xolos. Toshkent islom universiteti bilan bir. Masalan, Toshkent islom universiteti va diniy idoramiz qaramog'idagi diniy ta'lim muassasalari talabalari ishtirok etardi xolos. Boshqa demak, mu'min musulmonlar garchi Qur'onda juda pesh qadam bo'lsa ham, juda ilg'or bo'lsa ham, ular bu musobaqani tomosha qilishdan nariga o'tisha olmasdi. Bu yilgi musobaqaning eng asosiy farqi bu yilgi musobaqada har bir O'zbekiston fuqarosi qatnashishi mumkin. O'g'ildir, qizdir, har bir O'zbek fuqarosi bu yilgi musobaqada qatnashishi mumkin. Hofiz Qur'on bo'lsa, nurun ala nur. Bu musobaqada ko'pchilik foydalanishi uchun faqat hofizlar uchun emas, balki Qur'onni o'qiydigan darajada savodi bor uchunlar ham musobaqada ishtirok etish imkoniyati bo'lsin uchun ikkinchi yo'nalish, tilovat yo'nalishi ham joriy qilingan. Demak, ana shu jihatlari bilan bu musobaqa ommaviy tusda o'tkazilayotgani bilan oldingi yilgi Qur'on musobaqalaridan tubdan farq qiladi. Bu yilgi Qur'on musobaqasi nechta yo'nalishda o'tkaziladi, qarakan? Bu yilgi Qur'on musobaqasi ikkita yo'nalishda o'tkaziladi: hifz va tilovat. Shu joyda bitta gapni aytsam maylimi? Shu vaqtgacha buni hammamiz bilib qo'yishimiz kerak, o'rganib qolganmiz. Hifz va tilovat yo'nalishi deb nomlamasdan murattablik va mujavvidlik yo'nalishi bo'yicha deb atalardi. Bu atama to'g'ri, masalan, ma'noni ifoda qilishga kifoya qilar. Lekin bu yilgidek xalqaro miqyosga chiqamiz deb bosilgan qadamga tushmaydi. Shunday. Buni butun dunyoda bu ikki yo'nalish bor. Ikkala yo'nalishni butun dunyoda qabul qilingan, jahon musobaqalarida qabul qilingan nomi hifz va tilovat. Demak, biz bu yilgi musobaqamizda shu joriy qilinadi. Xuddi shundoq. Bu yilgi musobaqada yo'nalishlar aynan o'sha yuqori, demak, saviyada. Yuqori saviyada, ya'ni ilmiy talabga javob beradigan suratda nomlandi. Nomlanishni o'zidan mana shu narsa bor. Ya'ni murattablik yo'nalishi deyapti hozir ham bizga murojaat qilishganda. Bu gapni hozircha ishlatib turamiz. Lekin asli bu yo'nalishning nomi, bu yilgi nomi va bundan keyingi nomi ham shunday bo'ladi inshaalloh, hifz yo'nalishi. Murattab mujavvidlik bo'yicha degan gap ishlatilardi. U tilovat yo'nalishi deb ataldi. Nega deyilsa, bu murattablik, mujavvidlik degan so'zlar o'ta og'zaki jo'n so'zlar. Bular aytaylik, boshqa biroq tushunmaydi ham. Bizning xalqimizdan, oddiy xalqdan boshqa biroq tushunmaydi. Lekin hifz tilovat yo'nalishi bo'yicha bo'pti desa, butun dunyo tushunadi.
Mesela Özbekistan'da Kur'an müsabakası iki yönelişte, hifiz ve tilavat yönelişi bu içe deyse, hala düşünmedi. Şunun için namları hani şunda yeterli. Qorakeş o'rinda bir savol bilan murojaat qilmoq chidim sizga. Bizni tomosha qilib turgan muxlislarimiz orasida har xil toifadagi insonlar bor. Aynan mana shu siz yuqorida aytgan quloqimiz o'rganib qolgan murattablik va mujavvidlik yoki siz hozir zikr qilayotgan bu yilgi musobaqamizda joriy qilingan hifz va tilovat yo'nalishini ham ajrata olmaydiganlar bor. Keling shuni xalqona sodda tilda aytganda qanday tushuntirish mumkin buni? Hifz yo'nalishi bu Qur'onni to'liq yod olish yo'nalishi degani. Hifz yo'nalishida Qur'oni Karimda kalimni to'liq yod olgan o'g'il qizlar qatnasha oladi xolos. Erkak ayollarimiz lekin Qur'onni yodlamaganlar bor. Hatto bir qator yodlaganu unutib olganlar bor. Ular nima qiladi? Yoyinki mana o'qigan, 5 bora 4 bora o'qigan Qur'onni tugata olmagan. Lekin Qur'onni o'qisa chiroyli o'qiydi. Go'zal tilovat qiladi. Hatto ba'zilar uni qoridan ustun qo'yish mumkin hofiz Qur'ondan. Ular qayerda qanday o'zini ko'rsatadi? Bular uchun tilovat yo'nalishi demak xizmat qiladi. Tilovat yo'nalishida hofiz bo'lish shart emas. Hifz yo'nalishida qatnashuvchi bo'lgan odam albatta Qur'onni so'ragan joydan o'qiydigan darajada Qur'onni yod bilish kerak. To'liq yod bilish kerak va so'ragan joydan javob bera olish kerak. Chunki bilet tortganda qaysi oyatdan tushadi uni bilmaydi. So'ralgan joydan go'zal tarzda tajvid bilan chiroyli o'qiydigan darajada malakasi bor kishilar hifz yo'nalishida qatnashadi. Lekin tilovati bor, tajvidi bor, lekin hifzi yo'q, to'liq yodlamagan. 5 ta 10 ta sura yodlagan, 5 ta 10 pora, 15 10 pora yodlagan, lekin to'liq emas. Bunday kishilar nima qiladi? Bunday kishilar tilovat yo'nalishida qatnashadi. Ishtirok etishlari. Qoraka, bu yilgi Qur'on musobaqasida ishtirok etadiganlarga yosh chegarasi qo'yilganmi? Albatta. Bu yilgi Qur'oni Karim musobaqasida ishtirok etadiganlar birinchi nimamizda bosqichimizda 18 yoshdan 25 yoshgacha, ikkinchisi 25 dan 40 yoshgacha. Bu dunyo tajribasida bor narsa. Misol uchun o'zimizda ham avvaldan mana biz juda ko'p arab islom olami bilan bu musobaqaga qadar alohida bir nizom ishlab chiqdik. Mana shu tajribasi bor mamlakatlarda qorilar musobaqasi o'tkazilinadigan o'sha tartiblarini, ulardagi ichki nizom, baholash tizimalarini, hamma narsasini olib buni juda chuqur chiroyli qilib buni o'rgandik. Shunda yosh hamma joyda chegaralanadi. Biz ham buni chegaralaganimizni eng asosiy sababi 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan inshaalloh mana bu musobaqada g'olib bo'ladigan qorilarimiz kelajakda xalqaro musobaqalarda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Chunki juda ko'p mana shu rivojlangan islom olamidagi mana shu qorilar musobaqalarida yosh albatta chegaralangan. U 25 yoshgacha, 30 yoshgacha degan yoshni qo'yishgan. Shuni biz kelajakda qorilarimizga imkoniyat yaratishlik uchun shuni ikki qismga bo'ldik. Ya'ni 25 yoshgacha va 25 dan to 40 yoshgacha. Shu bilan birgalikda yana alohida bir narsaga nima qilib qo'ymoqchimanki, bizi bu yilgi qorilar musobaqamizda Hasanxon qoridan bilan mana aytib o'tganlaridek bizda diniy idora tasarrufida bo'lgan ilgari o'rta va oliy bilim yurtlari Islom universiteti bilan birgalikda o'tkazilardi. Bu yilgi musobaqada biz butun xalqimiz ichidagi mana shu Qur'on ilmiga ega bo'lgan qorilarimizni va qoriyalarimizni taklif qilyapmiz. Albatta bu musobaqada ayni mana shu yosh bilan chegaralangan qizlarimiz, ayollarimiz ham ishtirok etishliklari mumkin. Shuning uchun bu narsani mana shu fursatdan foydalanib aytib qo'ymoqchimizki, bu faqat qorilar uchun, o'g'il bolalar uchun degan narsa bo'lmaslik kerak. Joylarda biz xudo xolasa mana shu tuman bosh imom xatiblari, mana O'zbekiston musulmonlari dini idorasi o'sha 18 dekabr kuni mana o'zingiz xabaringiz bor, oliy hay'at yig'ilishida muftiy hazratlari alohida, ya'ni majlis qarori bilan hamma viloyat bosh vakillariga xat jo'natdilar. Ya'ni mana shu musobaqaga baravariga dini idora rahbari boshchiligida hammamiz ya'ni safarbar qilindik. Ya'ni tayyorgarlik ko'rish, ana shu har bir tumanda Qur'oni Karimdan, Qur'oni Karim ilmidan xabari bor. Xoh o'g'il bo'lsin, xoh qiz bolalar bo'lsin, boshqa bo'lsin, mana shularni biz albatta chaqirib, ularni ko'rikdan o'tkazib, tanlab, xudo xohlasa, eng yetuklarini saralab tanlab olamiz. 18 dan 25 gacha, 25 dan 40 yoshgacha bo'lib yoshni chegaralaganimizning asosiy sababi 25 yoshdan keyingi qorilarimizni juda tajribasi oshib ketadi. Ular ya'ni orqada o'sib kelayotgan yoshlarga imkoniyat bermay qolishliklari mumkin.
Shuning uchun biz ularga imkoniyat berishlik uchun yoshni mana shunday tartibda. Demak, o'sha ko'p takror natijasida va boshqa sabablar bilan bular juda ham pishiq bo'lib ketishadi. Ham talaffuz pishib ketadi, harakat etganlarda ham tajriba oshib ketadi, ham hifz mustahkamlanib ketadi. Yosh qorilar ular baholash, agar baholash tizimi adolat bilan baholansa, yosh qorilarga bunday aytganda non yo'qib qoladi. Rahmat qoraki, bir so'z bilan aytganda bu yil bo'lib o'tadigan Qur'on musobaqasi o'sha xalqaro standartlarga, Qur'on musobaqalariga to'liq javob beradi, to'g'rimi? Albatta, inshaalloh. Mana bu yoshni olamizmi yoki guruhlarga bo'linishi. Kelgindi qoraki, shu o'rinda aynan ushbu respublika bosqichi bo'lgunga qadar viloyatlarda qanday tartibga qo'yilyapti bu ishlar? Juda to'g'ri savol, ko'pchilikdan tushayotgan savol bu. Mana 1-yanvardan e'londa o'qigan ko'pchilik 1-yanvardan 10-yanvargacha ro'yxatga olish ishlari olib boriladi. Ro'yxatga olish ishlari har bir viloyatda o'sha viloyat vakilligi orqali bajariladi. O'zbekiston musulmonlar idorasining joylardagi vakilliklari. O'zbekiston musulmonlar idorasining viloyatlardagi vakilliklarida ro'yxatdan o'tiladi. Ishtirok etmoqchi bo'lgan har bir fuqaro o'zining viloyatidan turib o'sha viloyatdagi, demak, idoraning vakilligiga murojaat qiladi. Biz ularning raqamlarini e'londa berib qo'ydik. O'sha raqam orqali bog'lanib vakillikka murojaat qiladi va ishtirok etmoqchi bo'lgan kishi vakillik qoshida maxsus hay'at tuzilyapti. Vakillik bosh imomlari, viloyat bosh imomlari boshchiligida o'sha hay'atning suhbati asosida, demak, musobaqaga ro'yxatga kiritiladi. Ana mana shu ro'yxatga kiritilish jarayoniga ulardan qandaydir bir hujjatlar yoki boshqa bir talab qilinadigan narsalar bormi yoki yo'qmi? Albatta bor. Birinchidan shaxsini tasdiqlovchi hujjat bo'lishi kerak. Fuqaroligi haqidagi hujjati albatta aniq bo'lishi kerak. Ikkinchisi, agar biror bir islom bilim yurtida o'qigan bo'lsa yoki biror bir qaysi bir sohani mutaxassis bo'lsa, o'sha institutda, o'sha yoki madrasaning, demak, hujjatini ham olib borish kerak. Masalan, madrasada o'qigan talabalarimiz bor, Qur'on tuyotgan bo'lishi mumkin, lekin bugun madrasada emas. Ular madrasadagi musobaqada qatnasha olmaydi ular hozir. Chunki hozirgi talabalar o'rtasidagi musobaqada faqat ayni vaqtda talaba bo'lib turganlar qatnashadi. Talaba bo'lib chiqib ketgan, lekin yonida diplomi bor. Ular albatta qatnashadi. Shu bilan birga bu birinchi bo'lib mana e'londa ham yozilgan, buyruqda ham yozilgan. Avvalo imom xatib, noibi imom va muazzinlar ishtirok etishlari kerak musobaqada va davomiga boshqa fuqarolarimiz ham ishtirok etishlari mumkin. Ro'yxatdan o'tishda vakilliklarga biz vakillik imomlari bilan qorakam bog'landilar, maslahatlashdik. Ba'zi bir viloyatlarimizda, masalan Farg'ona viloyatida shaharlar, tumanlar, katta-katta tumanlar juda mana shu musobaqaga ishtirok etishga odami ko'p, aholisi ko'p. Misol uchun, ishtiyoqmand, mushtoq. Ularni bitta vakilli, Farg'ona vakilligini o'zidan ro'yxatga olish mashaqqat bo'lib ketadi. Shuning uchun vakillikdagi mutasaddilarimiz tanlangan har bir tumanga musobaqani ishtirokchilarini ro'yxatga olish uchun hay'at tashkil qilishadi. Mana shu joyda so'zimizni to'ldirishimiz kerak. Birinchi bosqich shahar tuman bosqichi. Shahar tuman bosqichi viloyatlarda bo'ladi. Viloyatlarning bosh shahrida va qo'shimcha 3ta yoki 4ta tumanda. 3ta yoki 4ta tumanda bo'ladi. O'sha tumanlarda agar mana masalan uchun Marg'ulon, Qo'qonlarni oladigan bo'lsak, u yerdan ishtirok etuvchilar o'zi ko'pchilik bo'lish ehtimoli yuqori. Shuning uchun Marg'ulon uchun Farg'ona vakilligi alohida hay'at tuzadi. O'sha hay'at Farg'onadagi biror masjidda joylashadida, butun masalan Marg'ulondagi biror masjidda joylashadida, o'sha masjidda turib Marg'ulondagi ishtirokchilarni ro'yxatga oladi. Keyin shahar va tuman bosqichlarini 1-2 kun, ya'ni ketma-ket 2 kunda yoki 1 kunda o'tkaziladi. Ularning qaysi kunlari o'tkazilishi e'londa berilgan. 11-dan boshlab boshlanadi, 6-fevralgacha bo'ladi. Ana shu kunlarda, demak, shahar tuman bosqichlarida musobaqa olib boriladi. Ro'yxatga o'tishda vakillikka murojaat qilishsa, vakillik agar tumanlarga hay'atni ajratgan bo'lsa, o'shanga ro'para qiladi. Tumanlarga ajratilmagan taqdirda vakillik o'zi suhbat tashkil qilib ro'yxatga oladi. Rahmat qoraka, bu yilgi musobaqamizda shu ayollarimizni ham ishtiroki ko'zda tutilgan. Ular uchun bugun qanday qulay shart-sharoitlar yaratib berilyapti?
Avvalan bir Hasanxon qorini o'sha hozirgi nimalariga to'ldirib shuni aytib qo'ymoqchimanki, o'sha viloyat tarafidan tuzilgan hakamlar hay'ati diniy idora tarafidan biz tasdiqlab beramiz. Albatta. Bular bu yerdan tasdiqlanadi. Tasdiqlangandan keyin ular o'sha hakamlik huquqini qo'lga kiritishadi. Undan tashqari bu savolingizga ayol qizlarimiz masalasi bo'yicha biz hozir diniy idorani tasarrufida bo'lgan ayol qizlar madrasasiga murojaat qildik. Shu bilan birgalikda diniy idorani ayollar bo'limi va bosh otinoylar tuman shahardagi va viloyatdagi tuman bosh otinoylari bilan albatta viloyat bosh vakillari bunga bosh qosh bo'lishadi bu masalada ham. Mana shu ma'noda, ya'ni o'sha tumanlardagi, shaharlardagi qoriya qizlarimizni ro'yxatga olishadi. Uni ham biz hozir bu 1-yil bo'lganligi uchun hozir bu masalada yana rahbariyat bilan maslahat qilamiz. Bularni o'sha baholarini baholash masalasida. Baholash masalasida ham yana biz alohida shu narsani bir izoh berib o'tishimiz kerak. Biz mana shu hakamlarimizni muftiy hazrat tasdiqlab berganlaridan keyin biz Toshkentga chaqiramiz. Har bir viloyatdagi ya'ni o'sha hakamlik huquqini qo'lga kiritganlar albatta kelib Toshkentda hech bo'lmaganda 3 kunlik bularga biz o'quv tashkil qilamiz. Ya'ni o'sha har bir qorini hifzini, ya'ni Qur'oni Karimni qay darajada yod olgan, tajvidi, ya'ni ana shu harflarni, mahrajlarni chiqarishda qanday baholash kerak, uni savti, ya'ni ovozini, tarannumini mana shuni har bir yo'nalishda, ya'ni biz ballik, ya'ni sistema bilan bularni biz baholaymiz. Shularda har birini kelib bu yerda alohida bir biz seminar tashkil qilamiz. O'quv tashkil qilib turib, hakamlarimizni mana shu narsalardan xudo xolasa xabardor qilamiz. Qoraka bevosita mana ijtimoiy tarmoqlardan foydalanasiz, internet sahifalarida chiqayotgan ma'lumotlarni ko'rib kuzatib boryapsiz. Yurtdoshlarimiz tomonidan bu yilgi bo'lib o'tadigan Qur'on musobaqasi mana e'lon qilindi. Munosabatlar, qiziqishlar qanday bo'lyapti? Juda yuqori. Xalqimiz hatto ishongisi ham kelmay qolyapti. Ba'zi odamlar nahotki deyapti, ba'zilar rostdanmi deyapti. Lekin haqiqatan rostdan alhamdulillah bu yil ana shunday bir ko'tarinki ruhda musobaqa tashkil bo'lyapti. Biz qo'rqmay aytishimiz mumkin, mana shu mustaqillikka erishganimizdan beri desak ham bo'ladi, umuman tariximiz jarayonida desak ham bo'ladi, bunday keng ko'lamda musobaqa bu yil birinchi o'tkazilyapti tariximizdagi shunday bir buyuk hodisa desak bo'ladi. Oldinda musobaqalar bo'lgan, masalan Buxoro amirligida madrasalarda musobaqa bo'lgan. Nimada bo'lgan, masalan Xiva xonligida musobaqalar bo'lgan. Ular oldingi singari talabalar o'rtasida bo'lgan. To'g'ri, bu vaqtda talaba ko'p bo'lgan. Lekin talabalar o'rtasida bo'lganda, madrasani o'zida bo'lgan. Lekin omma xalqdan qani kim o'qib beradi Qur'on degan musobaqalar bizni bilishimizcha, mana shu oldingi yillari ham bo'lgan, avval dastlabki yillari ham bo'lgan, lekin bu yilgidek shukuh, bu yilgidek tayyorgarlik bilan bo'lishi inshaalloh bu birinchi marta bo'lishi, xalqimiz mana shunga, mana shuni hatto nihoyatda ko'tarinki ruhda kutish bilan birga biroz ishonqiramay ham turibdi. Inshaalloh buni hammasi o'zlari ko'rib guvoh bo'lishadi. Rahmat qoraka, bu musobaqada ishtirok etayotgan qorilarni o'zi Alloh taolo mukofotlab qo'ygan. Bu hafizi Qur'on bo'lishlik, bu dunyoda ham insonga aziz bo'lishiga, el orasida obro' topishiga, insonlarni muhabbat tushiga sazovor bo'lsa, qiyomatda Alloh taolo uni qanday ulkan mukofotlar bilan mukofotlashligi to'g'risida ko'plab oyatlar, hadislar bor. Lekin shunday bo'lsa-da, aynan mana shu bu yilga bo'lib o'tadigan musobaqamizda, demak, o'sha g'oliblarni qandaydir bir mukofotlar bilan mukofotlash to'g'risida ham ishlar olib borilyaptimi? O'ylab chiqilyaptimi shu narsalar ham? Albatta. Qordamlar hozir mana juda chiroyli gapni gapirdilar. Ya'ni ba'zi bir odamlar to'g'risi bu tushga o'xshaydi, ishonib, ishonmay shunaqa darajada o'tadimi degan savol haqiqatda juda ko'p. Buni juda ko'p Qur'onga muxlis odamlar bu narsani so'rashyapti. Men so'zimda oldida ham aytib o'tdim. Biz aziz avliyo, mana shunday bir ulug' muhaddis, mufassillar yurtida dunyoga keldik. Ajdodlarimiz mana shunday din uchun, dinimiz uchun juda katta-katta xizmatlarni qilib ketgan. Ayni Qur'oni Karimda ham. Men mana shu musobaqalarda ayni qoridamlar aytganlaridek Buxoro amiri Xiva xonligini Qur'oni Karim musobaqasini ichida o'sha xon davrida ishtirok etgan qori odamni ziyorat qilganman Xivada.
Bu kişinin ben tirik 86 yıl bana şu şehrimizdeki en muhterem, muhteber karakelerden Yahya karakemiz bilen Xiva'da Niyaz Muhammed karake degen adam. Yaşları bir yüzge barıp koyan. Bu kişinin biz barıp ziyaret koyan edik. Cüde teberrük yaşta o kişi ana şu Xiva'daki Muhammed Rahim Khan Xan cenablarını ötkizgen o şey qarılar müsabakası da etkendiler ki buyağı Irak, Şam'dan bütün Mavara'ın nehrdi qarıları bu yerde mana şu Kur'an müsabakası da iştirak etkigen. O şeyde tahminen iştirakçılar tur mine ziyat edi degendiler. Mana şu müsabakada iştirak etip ben mana şu en yukarı sorundu kolge kırtgen ben. Yani bence Xan bir kum tilla bergen. Degen mana shunaqa bir chiroyli bir nimani tarixda gapirib bergandilar. Shu bilan birgalikda albatta mana aytib o'tdik Qur'oni Karim ilmi bo'yicha boshqa ilmlar bilan hamohang birgalikda bizning ajdodlarimiz juda katta-katta mana shunday o'rinlarga, maqomlarga ega bo'lishgan. Men yana bir narsani gapirib qo'ymoqchiman. Biz mana shu xizmat yuzasidan juda ko'p islom olami, arab dunyosidan kelgan ulamolar bilan uchrashib, ularni mana shu jumhuriyatimizning eng diqqatga sazovor ziyoratgohlariga olib borib, birgalikda ularga mana shunday hamsafar bo'ldik. Bulardan biri Kuvayt davlatini adliya va vaqf ishlari vaziri, Kuvayt amirini maslahatchisi Abdulloh Matuq al-Matuq janoblari 2007 yil Toshkent islom madaniyati poytaxti deb e'lon qilganda bizni shahrimizga keldi. Va bu kishini biz kutib olib, mehmonxonaga joylagan paytimizda men u kishini tarjimoni, u kishini kuzatuvchi edim. Menga iltimos qildilarki, Bomdod shom xuftan namozini men mana shu Toshkentdagi poytaxtdagi masjidlarda namoz o'qisam, jahriy namozlarda men shu imom xatiblarni qiroatini eshitsam degan talab qo'ydilar. Keyin biz u kishini chiroylik mehmonxonaga joylaganimizdan keyin o'sha paytda Bodomzor masjidida Muhammad Qosim qorimiz borlar. U kishini shom namoziga olib bordik, namoz o'qib berdilar, eshitib tashqariga chiqqandan keyin bu kishini qiroati yaxshi, biroq bu qiroat Makka mukarramadagi Shayx Sudaysni qiroatiga ko'proq o'xshash. U kishiga taqlid qilib o'qiyaptilar. Bu yaxshi narsa. Lekin men Muvaro'un Nahr O'zbekiston qorilarini eshitmoqchiman. Deb turib yana talab qo'yib turib yana boshqa masjidlarga shom xuftan namozlariga 3 kun birga olib yurdim. Shunda u kishi bu juda bir ajoyib bir yaxshi bir ta'sirli bir ajoyib tarixni gapirib berdilarki, ya'ni bizni o'qitgan ustozlarimiz, ajdodlarimiz bizga shundoq deb ta'lim berar ediki, Muvaro'un Nahr degan yurt bor. O'zbekiston ayni mana shu Samarqand, Buxoroni nazarda tutib, Toshkentda mana shu yerdan juda ulug' muhaddis allomalar o'tgan yurt. Bizni ustozlarimiz 300 yil, 400 yillik bizga ta'lim berib kelgan mana shu silsila bo'lib kelgan ustozlarimiz bizga shunday deb aytishardiki, mana shu O'zbekiston degan yurtda shunday qorilar borki, ular Qur'on o'qisa ularni o'qigan Qur'onlari, tilovatlari ayni payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni o'zlari, sahobalari qandoq o'qigan bo'lsa, xuddi shunday o'qishadi. Shuning uchun men mana shu Alloh nasib qilib O'zbekistonga kelganimda ayni mana shu ustozlarim, ajdodlarimiz aytgan mana shu bahoni men o'zim ko'zim bilan ko'ray deb turib, qorilarimizni ko'rib, haqiqatda ana shu namozda, namozdan keyin tilovati Qur'oni qilib, Qur'oni Karim qilib berganlarini ko'rib, juda ham yuqori baho berishdi. Ya'ni aytishdiki, ayni bu mana shu bizni ustozlarimiz aytganlaridek ayni mana shundoq ekan degan gapni gapirishdi. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, bizni qiroatimizni o'zini yo'nalishi bor. Bizni o'zimizni juda katta bir maktabimiz bor. Ayni mana shundoq hozirgi kundagi yangi chiqayotgan islom olamidagi arab dunyosidagi qorilarni ba'zi bir qiroatlarda o'zgartirib, savtlarini, tarannumlarini o'zgartirishliklari boru, lekin biziki asoslik. Biziki mana shu ustozlarimizdan silsila bo'lib kelgan ayni tobiinlarga, tabaa tobiinlarga borib taqaladi. Bizi silsila sahobiylarga borib taqaladi. Sahobiylar payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga vahiy maloikasi Jabroil maloika qandoq olib kelgan bo'lsa, payg'ambar alayhisalotu vasallam sahobiylarga xuddi shunday tilovat qilib berardilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu o'zlarini hadis shariflarda marhamat qiladilar. U kishidan payg'ambar alayhisalotu vasallamni qiroati haqida so'ralganda Anas ibn Malik bismillahni cho'zib Ar-Rahmonni cho'zib, Ar-Rahimni cho'zib o'qib bergan ekanlar va aytgan ekanlarki, ayni payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni qiroatlari xuddi shundoq edi.
Aynı bizni yurtimizdagi mana shu ustoz qorakalarimiz fursat bo'lganda aytib qo'yamiz. Aynı mana shu Andijon maktabi, Andijonda o'tgan ulug' ustozlarimiz, Mubin Qordada, Abdulboqir Maqsimpochcha, Husan Qoraka, Badriddin Qoraka va boshqa qorakalarimiz aynı mana shu yuqorida aytib o'tilgan boyagi mehmonimiz aytgan mana shu an'anani saqlab hozirgi mana yurtimizdagi bizni diyorimizdagi masjidlarda, madrasalarda dars berayotgan, masjidlarda Qur'on o'qiyotgan va ko'pchilik mana katta-katta yig'inlarda, marosimlarda Qur'on o'qiyotgan qorilarimiz ayni o'zimizning maktabimiz. Mana shu maktabni bugun mana shu musobaqa sabablik Xudo xohlasa, biz bu maktabni Xudo xohlasa yana qaytadan inshaalloh yaratib bu narsani keng ommaga yetkazib, Xudo xohlasa kelajakda ana shu ota-bobolarimiz, ya'ni niyat qilgan, ular umid qilgan, Xudo xohlasa qorilarimiz, qoriyalarimiz inshaalloh yurtimizdan juda chiroyli inshaalloh yetishib chiqadi. Rahmat. Qoraka, hozirgi suhbatdan meni xayolimga bir narsa keldi, ya'ni bu taklif o'laroq qabul qilasiz. Mana hozir bugungi kunda oramizda mavjud bo'lgan yoshlari ulug' bo'lgan qori ustozlarimiz bor, to'g'rimi? Respublikamizning turli hududlarida. Balki mana shu respublika bosqichiga ularni olib kelib bir fayz berib tursalar. Ha, men o'sha yerda. Uzr. Qoraka, buni maslahat. Ha. Men juda chiroyli nima bo'ldi? O'zim yetkazib qo'yib bu narsani. Aynan mana shu musobaqani biz har bir qilayotgan harakatimizni O'zbekiston musulmonlar dini idorasi raisi muftiy hazrat bilan doimiy ravishda bu narsani maslahat qilib turibmiz. U kishining ta'sirida hazrati o'zlarini Qur'oni Karimga qorilarga bo'lgan alohida hurmat ehtimomlari bor. Farzandlari murattab qori shu bilan birgalikda u kishi menga shunday topshiriq qildilarki, mana shu qorilar musobaqasida tuman shaharlarda, viloyat bosqichlarida va xususan ana shu respublika bosqichi oxirgi nihoyiy o'sha final bosqichi deymiz, ya'ni mana shuni o'tkazish paytida ham xalqimiz ichidagi Qur'oni Karimga xizmat qilgan ustoz qorakalarda alohida hurmatini joyiga qo'yib, ularni chaqirib, ana shu hakamlar bilan birgalikda ularga alohida bir shundoq bir e'tibor berib joy qilib qo'yamizki, toyinki ular asosiy xizmatni shu qorakalarimiz qilishgan. Shu qorakalarimiz mana shu musobaqalarni ko'rib avvalo xursand bo'lsin. Shu bilan birgalikda qorilarimizni va yurtimiz, yurtboshimiz haqida alohida duoda bo'lsin deb turib, hazrat bu topshiriqni menga aytdilar. Xudo xolasa bu bizi eng asosiy haligi dasturimizdagi yuqoridan joy olgan narsalardan desak, inshaalloh xato qilmaymiz. Qoraka, mana o'tgan yilgi Qur'on musobaqalarini olib qaraydigan bo'lsak, unda albatta o'zi baholash tizimlari ishlab chiqilgan edi. Bu yilgi Qur'on musobaqasida ham baholash tizimi xuddi o'tgan yilgidagi qoladimi yoki boshqacha bir o'zgartirishlar kiritiladimi? Juda o'rinli savol bo'ldi. Baholash tizimi albatta bu yilgi musobaqaga alohida boshqatdan ishlandi. Xabaringiz bor, o'tgan yilgi musobaqada alhamdulillah men o'zim ham qatnashdim hakamlar qatorida. Albatta u baholash tizimi ham o'ziga yarasha edi, lekin bu yilgi keng ko'lamli musobaqada albatta u tizim javob bermay qolish ehtimoli yuqori edi. Shuning uchun biz nima qildik? Biz men o'zim shaxsan Eron musobaqasi. Keyin Rabatatul Olamul Islomiyya qoshidagi Tahfizul Qur'on. Butun dunyoda musobaqa o'tkazadi u. Ularni musobaqa daftarchalari bor. Ularning musobaqadagi baholash tizimlari. Malaziyada musobaqalar, Qur'on musobaqasi salkam yarim asrdan beri bo'lardi. Ulardagi baholash tizimlari va hokazo mana shunday dunyo tajribasini o'rgangan holatda o'zimizdagi qorilarning saviyalari, bizdagi ishtirokchilarning demak taqvat imkoniyatlarini inobatga olgan holatda baholash tizimini qaytadan ishlab chiqdik. Baholash tizimida ko'pchilik ishtirokchilarimiz bilib olishlari kerak. 4 ta jihatga e'tibor beriladi. Qorakam aytganlaridek, hifz yo'nalishida 4 ta jihatga. Tilovat yo'nalishida esa 3 ta jihatdan tilovatlar baholanadi. Hifz yo'nalishida birinchi hifzdan, keyin tajviddan, keyin ovozdan, keyin tarannumdan baholanadi. Hifzdan qanday baholanadi? Hifzdan adashsa, dudulansa, kalima qaytarsa baho tushadi. Qaytarmasdan tekiz o'qigan sari bahosi demak o'sha 100 ball umumiy baho beriladi, o'sha ball saqlanib qoladi. 100 balldan 30 ball hifzga, 30 ball tajvidga, 20 ball ovozga, 20 ball tarannumga berilyapti. Mana shu jihatlarda kamchilik 100 ball yana maksimal yuqori ball.
o'shalarda qaysi bir jihatda kamchilik bo'lsa, o'sha kamchilikning tilovatga ta'siriga ko'ra biz qancha baho ayirishni belgilab qo'yganmiz, hakamlarga uni o'rgatilyapti. Mana shu tizimda, demak, kamchilikka qarab ball pasayib boradi. Endi ovoz va tarannumda baho qo'shish imkoniyati ham bor. Chunki bu ovoz va tarannumni baholashda me'yor, masalan, me'yor o'rtachalikdan yuqori holat ham bor. Hifz va tajvid bu aniq narsa bu. Bunda deyarli eng yuqorisi deb chegara qo'ysangiz bo'ladi. Lekin ovoz va tarannumda yuqorini belgilab bo'lmaydi. Kimdir iqtidori baland ovozni yana ham yuqori bahoga sazovor loyiq bo'lishi. Kimdadir masalan musiqiy ohang tarannum yuqori, unga yana qo'shimcha ball talab qilinishi e'tiboridan bu ikki jihatga, demak, ball qo'shish imkoniyatlari qo'shildi. Oldinda bu narsalar yo'q edi. Oldinda baholash tizimida faqat ayirish bor edi. Lekin iqtidorini ko'rsatgan kishiga qo'shimcha ball degan narsa yo'q edi. Shu bilan birga bu ovoz va tarannumga 20 ball berildi. Ayirish qo'shishda bu narsa nihoyatda kerak. Agar 10 ball berilsa, unda baholash me'yori buzilib qoladi. Shuning uchun biz 20 balldan berdik-da, mana shu bilan ularning ovoz va tarannumdagi, demak, yutuqlari inshaalloh nihoyatda bir sinchkovlik bilan baholanadi. Tilovat yo'nalishida esa hifz tushib qoladi. Qolgan 3 ta jihat bilan tilovat baholanadi. Qora aka, hozir mana tuman bosqichlarini aytib o'tdingiz. Endi viloyat bosqichlari qachon o'tkaziladi va respublika bosqichi qachon o'tkaziladi? Musobaqa umuman olganda 3 bosqich. Birinchi bosqich shahar tuman bosqichlari. Tuman shahar bosqichlari. Tuman shahar bosqichlari yanvar oyi ichi deyarli tugaydi. Faqat yanvar oyining boshida Toshkent shahar va Toshkent viloyatini musobaqasi o'tkaziladi. Buni e'londa kunlari aniq belgilandi. Endi viloyat bosqichi. Viloyat bosqichiga o'sha shahar tumanlarda g'olib bo'lgan kishilar g'oliblar. Har bir yo'nalishda birinchi o'rinda olganlari faqat, ikkinchi, uchinchi o'rin emas, birinchi o'rinda olganlar o'g'il-qizlar viloyat bosqichiga chiqadi. Viloyat bosqichining qachon o'tkazilishi, qayerda o'tkazilishi haqida biz mana shu musobaqa asnosida vakilliklar bilan, viloyatlar bilan maslahatlashib, inshaalloh yanvar oyining birinchi yarmida e'lon qilamiz. Yanvar oyining birinchi yarmida e'lon qilamiz qaysi kunlari, qaysi viloyatlarda viloyat bosqichi o'tkazilishini. Taxminan fevral oyi ichi o'tadi. Fevral oyi ichi hamma viloyatlarning viloyat bosqichlari o'tkaziladi, lekin kuni va joyi inshaalloh yanvar oyining birinchi yarmida e'lon qilinadi. Viloyat bosqichlarida endi g'olib bo'lganlar, viloyat bosqichida g'olib bo'lganlar respublika bosqichiga yo'llanma oladi. Biz mana shu joyda fevral oyini oxirida viloyat bosqichlarini yakunlashni rejalashtirishimizning yana bir asosiy sababi bor. Respublika bosqichi inshaalloh aprel oyida ichida bo'ladi. Aprel oyi ichida bo'ladi. Biz g'oliblarni bir oy, bir yarim oy respublika bosqichiga tayyorlashimiz kerak. Albatta. Albatta. Respublika bosqichiga tayyorlab, ularni masalan baholash tizimlarini qo'llariga beramiz. Viloyat bosqichida g'olib bo'lganlarga baholash tizimini qo'llariga berib, ularga tushuntirib, qiroatlar qanday baholanadi, nimaga e'tibor berishlari kerak, bularni o'rgatamiz inshaalloh. Bilganlari bo'lsa takror bo'ladi, bilmaganlarga ilm bo'ladi. Masalan, tilovat, tajvid, tarannum, mana shu hamma jihatdan ularni respublika musobaqasiga inshaalloh maxsus bir haligi suhbat, seminar, kurs qilib tayyorlab boramiz. Mana shu viloyat bosqichlari asnosida biz madrasasi bor viloyatlarning musobaqalarini ham o'sha asnoda o'tkazmoqchimiz. Chunki viloyat bosqichiga shahar tumanlarga imkon qadar Qorakam bilan birga Qorakam boshchiligida imkon qadar qatnashlarimiz boshqa bo'ladi. Lekin viloyat bosqichlarining hammasida albatta bu hay'at raislari Abduhakim Qoraka bilan men inshaalloh albatta qatnashamiz. Viloyat bosqichining hamma viloyat bosqichining har birida. Va o'sha borilganda masalan Andijonda viloyat bosqichida Andijondagi madrasaning musobaqasini ham ketma-ket bir kun oldin, bir kun keyin o'tkazib kelish rejasi qilinyapti. Shuning uchun o'quv yurt mana shu madrasa mutasaddilariga biz shu bahona aytib qo'ya qolamiz. Sizlar viloyat bosqichi bilan birgalikda o'tkazasizlar. Shoshilib o'zlaricha o'tkazib olganlar qaytadan o'tkazishadi. Agar madrasalarda yoki qaysidir bir yurtda o'zlari hozirgacha o'tkazib olgan bo'lsa, yoki biz viloyat bosqichiga borguncha o'tkazib olishadigan bo'lsa, u hay'at shunday
xulosaga keldi. Qorakam o'zlari boshchiliklarida hay'at tuzilganda, hay'at mutasaddilari shunga kelishdiki, o'zlaricha o'tkazib olingan taqdirda u musobaqa bizning demakki tizimimizdan tashqari deb hisoblanadi va bizning ishtirokimizda boshqatdan o'tkaziladi. Shuning uchun mana shu viloyat bosqichi bilan madrasasi bor bo'lsa, o'sha viloyatda madrasaning musobaqasi ketma-ket o'tkaziladi va ana shularning hammalarini ustida keyin inshaalloh bir oy mashg'ulotlar olib respublika bosqichiga tayyorlaymiz. Respublika bosqichida talabalar bilan bu talaba bo'lmagan fuqarolar birga bellashmaydi. Talabalar bilan bellashadi. Talaba bo'lmaganlar alohida bellashadi. Ularni bir-biri bilan bellashtirish adolatdan bo'lmaydi. Chunki oliy ta'limda o'qiyotgan masalan qori bilan oddiy hali ta'limga ta'lim muassasasiga qadam bosmagan qorini bellashtirish bu adolatdan bo'lmaydi. Shuning uchun bu talabalarning o'zaro musobaqasi, barcha bilim yurtlari islom bizning idoramiz qoshidagi barcha bilim yurtlari islom universiteti bularning talabalari alohida yo'nalish. Bular o'zlari bellashadi. Bularni birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rni o'ziniki bo'ladi. Qizlarniki, ayollarniki o'ziniki bo'ladi. Va oddiy talaba bo'lmagan fuqarolarimizning bellashuvi alohida, ularning o'zini birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rni bo'ladi. Ularda ham o'g'il qizlarniki alohida bo'ladi. Yana bir narsani qo'shib qo'yaylik. Asosiy narsalar qolib ketyapti ekan. Xo'p, o'sha biz musobaqa Qur'oni Karim musobaqasiga ishtirok etuvchilarda O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi tasarrufidagi oliy va o'rta ta'lim bilim yurtlari, Islom universiteti, xalq orasidagi, xalq ichidagi Qur'oni Karim ilmi bo'yicha mutaxassis qorilarimizni, qoriyalarimizni taklif qilyapmiz. Shu bilan birgalikda biz muftiy hazratlari bilan maslahatlashib, alohida hurmatli yurtboshimiz mana boshchiligida Imom Buxoriy markazi bu yer hozir mana o'zini faoliyatini boshladi. Al-Maturidiyda mana shu bilan birgalikda Qashqadaryodagi Abu Muin An-Nasafiy kalom ilmi bo'yicha mana tahsil olayotganlar, Burhoniddin Marg'iloniy fiqh markazi mana shu markazlarda ham ichidan bittadan vakil kelib qatnashishadi. O'quvchilardan. Bular ham ayni mana shu musobaqada o'zlarini ichki nimasidan musobaqa o'tkazib, g'oliblarini mana shu respublika bosqichiga bular ham yuborishadi. Ular ko'rik tarzida o'tkazsa kifoya ularga. Ko'rik tarzida. Ichida qorilari bor, boshqalari bor. Shuning uchun biz 5 ta markazda alohida nima qildik? Ya'ni Imom Buxoriy, Al-Maturidiy, shu bilan birgalikda Abu Muin An-Nasafiy, Burhoniddin Marg'iloniy, Naqshbandiy. Naqshbandiy 5 ta. Naqshbandiyni. Bularda mana shulardan har bittalari o'zi ichki ko'rikda o'tkazishib, bittadan g'olibini jo'natishadi. Shahar tuman bosqichlarida Qorakam aytdilar, bizga har bitta viloyat vakilligi o'zi ko'rsatgan nomzodlardan hakamlikka nomzodlarini yuboradi. Biz ularga haligina seminar o'tib, ularga tushuntirish qilamiz. Shu bilan birga biz hozir mana shu kundan boshladik o'zimiz Toshkentdagi peshqadam qorilar, tajviddan dars berayotgan ustoz qorilarimiz, ko'pchilik el tanigan qiroatlarni muhabbat bilan eshitadigan qorilarimiz, mashhur qorilarimizdan iborat 10-15 kishilik ishchi guruh tuzdik. Bular qorilar, bular mana shu viloyatlarda shahar tuman bosqichlarida albatta ulardan bittalari kamida bo'lmasam ikkitalari ishtirok etib u yerda hakamlik vazifalarini bajarish bilan birga musobaqani hamma tomonlama demak o'tkazilish saviyasini ular albatta nazorat qiladi. Kuzatuvchilarda. Ya'ni biz o'sha tashkiliy qo'mita tarafidan aytib o'tganlaridek o'sha hozir 10 kishini ehtimol ularda adadi ko'payar, 15 kishi bo'lar, 2 kishi bo'lsa ham ana shu viloyatlardagi musobaqani saviyasi hakamlar baholashi, qorilarda chiqishi, adolatligi eng asosiysi. Keyin biz yana shunday bir nima qilyapmizki, biz bu yilgi musobaqani ana shu tumanlardan boshlab viloyat bosqichlarini hammasini alohida video tasvirini ya'ni qildirmoqchimiz. Shu bilan birgalikda apellyatsiya bo'limini ham ochib qo'ydik. Bordi-yu, masalan, biror bir qori o'zini misol uchun o'sha o'qib bergan qiroatini baholashdan norozi bo'lsa,
Darhol uni biz boshqatdan o'sha komissiyani yig'ib eshitamiz. Apellyatsiya komissiyasini tuzib qo'yamiz-da, o'sha birinchilikni olgan bola bilan kimga birinchilikni bergan bo'lsa, o'sha norozi bilan ikkovini barobar o'qitib ko'rib turib, yana qaytadan baholaymiz. Videoga yozishdan maqsad shu. Videodan yozishdan maqsad shu. To'g'inki o'sha Allohning kalomi Qur'oni Karimni, ya'ni mana shu musobaqasida biror kishini, ya'ni haqqiga jabr qilinmasin. Biror kishini mana shunday bir ko'ynini og'ritmaslik uchun bu narsalarni inshaalloh uyushtirib qo'yamiz. Rahmat qoraki, mana yuqorida aytingiz o'sha oldingi davrlarda bitta musobaqada 4000 talab qorlar ishtirok etganligini. O'zbekistonni biz bejizga tilloga teng tuprog'i bor zamin demaymiz. Bejizga biz bu yurtni Buxoriyni allalab, Termiziyni boshini silab, Beruniyga ta'lim bergan zamin deb atamaymiz. Birgina misol qoraki, Buxoro viloyatida Chahor Bakir degan ziyoratgoh majmua bor, bilamiz. O'sha Chahor Bakir majmuasini shimoliy tomonida Shabqori degan qabriston bor. Shu Shabqori degan qabriston endi manbalarda bu Shabqori degan Hazor qori, Hazor Shabqori degan qabriston. O'sha biroz odatda mubolag'a bor deyshadi, lekin aslida shunday minglab Shabqorilar o'tganligini bu tarix o'zini ko'z bilan ko'rgan bu zaminda. O'sha Shabqori qoriga yaxshi bilasiz, bir kechada Qur'onni xatm qilib bergan qorlar bu Shabqor bo'ladi, to'g'rimi? Endi faqat o'sha bir kechada Qur'onni xatm qilib bera olgan qorlargina o'sha yerda dafn qilingan ekan. Endi undan tashqari o'sha hifz yunosh bo'yicha yana aytdik, mana murattab qori bo'lib respublikamizning boshqa hududlarida dafn qilingan minglab qorlarimiz borki, bu yil o'tayotgan Qur'on musobaqasidan ularning ruhlari albatta shod bo'ladi inshaalloh. Shunday ekan, hurmatli muxlislar, bizni tomosha qilib turgan aziz mu'min musulmon birodarlar, mana bugun ko'rdingiz, guvohi bo'ldingiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy hazrat tomonlaridan tashkil qilingan aynan mana shu respublika qorlar musobaqasini o'tkazishga mas'ul qilib qo'yilgan tashkiliy qo'mita raisi Abdulhakim Qoraka, o'kishining yordamchilari Hasanxon Qoraka bilan bugungi mavzu yuzasidan chiroyli suhbat bo'ldi va sizlarni qiziqtirgan kerakli savollarga javob berildi deb o'ylaymiz va bugungi suhbat uchun Qoraka alohida sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli muxlislar, bizni kuzatib boring. O'zbekiston musulmonlari idorasining muslim.uz rasmiy portalida respublika qorlari musobaqasini borish tartibi va viloyat bosqichlaridagi bo'lib o'tayotgan jarayonlar haqida batafsil ma'lumot berib boramiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.